Yana bir zarba ko'ramizmi? Ko'ramiz. Ajoyib zarba. Darvozabonning mahoratiga tan berish kerak. Ignatiy bunday gollardan birini Xitoy darvozasiga yo'llaganini hammamiz yaxshi eslaymiz. Bu safar o'ng burchakka yo'lladi to'pni. Ajoyib zarba. To'p to'g'ri darvozaning yuqori burchagiga borib ketayotgan edi. Qanday golni barbod qildi Shafi. Shafi albatta. Hozir hamkasblarim. Mana endi yuqoridan jarima do'chasiga uzatildi. Baqqoyev. Darvozabon Shafiyaliklar bu yerda ko'pchilikni tashkil etmoqda. Va to'p to'g'ri darvozaga yo'llandi. Ignatiy Nesterov ulgurdi. To'p qaytarildi. Yana qaytarish kerak Shavkat Mullajonov olqishlarimiz. Lekin Nesterov qandaydir jarohat olganga o'xshaydi. Hozir o'rnidan turgani yo'q. Harakat qildi hozir. Mana bu yerda. Bilasizmi bu yerda? Menimcha futbolchimiz to'pni qaytarayotgan vaziyatda Ignatiyning qo'liga tepib yubordi. Sahob Jo'rayev edi. Kim ham o'ylabdi? Sahob to'pni qaytarishga intildi. Mana bu yerda to'qnashdi. Va mana shu yerda og'riq sezdi Nesterov. Umid qilamizki, bu vaziyat biz uchun ijobiy yakuniga yetadi. Juda xavotirli vaziyat. E'tibor bering, tezkorlik bilan Yordaniyalik futbolchilar to'pni o'yinga kiritishdi. Amir Dib, zarba! Qanday zarba! Abdul Fattoh Hassan roli tashkil etildi. Mana 1 2 3 3ta to'p uzatilishi va Hassan darvoza tomon zarba berish imkoniyatiga ega bo'ldi. Demak, Genrikh bu gal sal mo'ljalda adashdim. Bu uchrashuv oldingi o'yinlardan og'irroq kechyapti. Bu narsa kutilgandi. Bilasizmi sababi nima? Oldingi raqiblarimizdan farqli ravishda Iordaniya himoyada bexato o'ynayapti. Erishmagan futbolchi sifatida, lekin murabbiy sifatida yutuqlarga erishishga yaqin turibdi. Tursunov, Genrikh, zarba! To'p qaytarildi. Ulug'bek, zarba ber! Orqaroqqa to'p uzatildi. Kapadze, Server Jeparov. Himoyachi jon holatda tashlandi. Shu yerda ham himoyachining harakatiga qoyil qolish kerak. Shu yerda ham tan berish kerak. Mana birinchi xato, himoyadagi birinchi xato bu Genrikhni yolg'izlatib qo'ydi. Mana bu kombinatsiyaga e'tibor bering. Juda chiroyli. Juda chiroyli. Shu yerda Ulug'bek bir urinishning o'zida amallab, to'g'ri teskari turgandi darvozaga. Nima farqi bor? Amallab zarba bersa xavfliroq bo'larmidi? Server to'pni qabul qilishi bilan ikki futbolchi uning oyog'i tagiga tashlandi. Chunki bilishadi, Jeparov ko'p o'ylab o'tirmaydi. U darhol zarba beradi. Hushtak chalindi, amalga oshmadi. To'p jayma do'chasiga uzatildi. Gol! Ulug'bek Baqoyev bu musobaqadagi debyutini gol bilan nishonladi. Birinchi daqiqada, ikkinchi taymning boshida vakillarimiz hisobni oldinga chiqib olishdi. Hech qanday o'yindan tashqari holat yo'q. Ichkaridan chiqib keldi Ulug'bek Baqoyev. O'ylangan kombinatsiya Ulug'bekning bo'yi baland ekanligini birinchi taymda bir necha bor takrorladik va bir marta uni bo'sh qoldirishdi. Ulug'bek bundan foydalandi. Server Jeparovning a'lo darajadagi to'p uzatishi. A'lo darajada. Jasur Hasanov. Yana yuqoridan uzatdi Baqoyev. 2-0. Qoyil Baqoyev, Qoyil Abramov. Qoyil Abramov. 3 ta o'yinda 1 daqiqa ham harakat qilmagan Ulug'bek Baqoyevni asosiy tarkibga kiritdi. Maksim Shatskiy o'yinga tushgani yo'q. Ulug'bek Baqoyev dublga erishdi. Vadim Karlenovich. Bravo. Qanday ajoyib kombinatsiya. Jasur Hasanov ajoyib tarzda uzatdi to'pni jayma do'chasiga. Baqoyev bir urinishning o'zida. Mana shunday o'ynash kerak markaziy hujumchi. Bilasizmi? Hozir misol ajoyib tarzda qochib ketdi himoyachidan. Mana markaziy hujumchining vazifasi himoyachidan ilgarilab ketish. Chunki xavfli vaziyat Amirdib. Himoyachilar so'nggi pallada Sahob Jo'rayev xavfni bartaraf etdi. 21-chi Abdulhalim, 18-chi Abdulfat.
va Ignatiy Nesterov to'pni qaytardi, afsuski qutqara olmadi. Boya aytib o'tdik, bir necha bor aytib o'tdik, burchak to'plari xavfli, yuqoridan uzatiladigan to'plar ham emas. Birinchi taymda bitta golga ham intizor edik, mana va futbolchilarimiz ikkita gol urishdi, ammo o'z darvozalaridan ham o'tkazib yuborishdi. Endi bu yerda darvozabonni kimdir hozir aybdor deyishi mumkin. Lekin gol uchun hamma birdek javob berdi. Bu yerda qutqardi, qutqardi Nesterov. Uning yonginasida 2 metr masofadan raqib zarba beryapti. Qanday qilib to'pni qo'liga ushlab qolishi mumkin? Maksimal ravishda yo'q xavfli vaziyat. Temur Jo'rayev ajoyib, ajoyib o'yinga kirishib ketdi. Bo'ldi, hayajon yengildi. Vaziyatni ko'ramiz hozir. Hozir u ham mana to'pni qaytardi, himoyachilarimiz qiyinchilik bilan xavfni bartaraf etdi, mana Timur Kapadze yordamga yetib keldi. Sanjar Tursunov, himoyachilar ulgurishdi, ulgurishdi. Ulug'bek Baqoyev bir o'zi turgan edi, lekin himoyachilar yetib kelishdi ushbu to'pga. To'g'on qanotdan uyushtirilayotgan hujum samarali chiqmoqda. Sanjar Tursunov bu safar qattiqroq uzatdi to'pni. Ulug'bek Baqoyev unga e'tiroz bildiryapti. Ha, balki o'rin bordir e'tirozga. Sanjar. Ko'raylikchi. Boya sal sekinroq edi, hozir sal qattiqroq. Va hozir faolligingiz foyda berishi mumkin. Gol! Yo'q. Afsuski, bo'lshaldi adashdi Sanjar. Ah, shu gol bo'lganda edi. Birinchi uchrashuvda ham yaqin burchakni nishonga olgandi. Hozir ham yaqin burchakni nishonga olgan. Xavfli hujum. Temur Jo'rayev. Zarbani o'ni Abdulla Diyev. Abdulla Diyev maydonga tushdi-yu o'yin o'zi. Va kutilmaganda hozir himoyachilarimiz shunday bo'sh qoldirishdi Diyevni. Temur Jo'rayev vaqtida chiqib keldi. Bu yerda Diyev xatoga yo'l qo'ydi, to'pni to'xtata olmadi. Texnik xato. Davom ettirishga urindi. Sanjar Tursunovning zarbasi. Diyev oldinga yaqinlashib kelyapti. Kimga to'pni uzatdi? Sal orqaroq, sal noqulayroq, sal noqulayroq. Timur Kapadze raqib bilan deyarli baravar keldi to'pga. Albatta futbolchi raqibni aldab o'tdi. Va uchrashuv tugadi. Odil Ahmedov final xushlagining chalinishini kutayotgan ekan. Tabriklaymiz butun O'zbekiston ahlini. Tabriklaymiz. Mamlakatimiz futbol tarixida birinchi bor O'zbekiston terma jamoasi Osiyo chempionati yarim final ishtirokchisiga aylanmoqda. Mana barchamiz ularga hozir sherikmiz. Barcha xonadonlarda mana shu uchrashuvni kuzatganlar hozir bayram qilishmoqda. Barchangizga rahmat. Futbolchilarga ham, murabbiylarga ham. Futbolning